والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم جماعات، الله سبحانه وتعالى نين فضل مرحمة بلان رسول الله صلى الله عليه وسلم نين ترغيب وترخيب حديث لار بلان تانش تخيب مز وشا حديث لار دان اتكين سفر اتكين مز يعني بيجن برسيرا خيطر بتامز. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. عائشة رضي الله عنها دان رسول الله صلى الله عليه وسلم أتلر كم بزلرنا وشبو إشمزجا وندن بولمجان نرثاني كرغسة ومردود در يعني وكبر كلمس رد قلن يلش در. إمام مسلم وإمام بخاري روايته. O'tgangi suhbatimizda esingizda bo'lsa, bid'atni nimalarda bo'lishligini aytib o'tdik. Bid'at bu bizlarni dinimizga oid masalalarda bo'ladi. Dunyoviy masalada bid'at degan narsa ketmaydi. Bu dunyoviy narsalar bor yo'g'i bir vositalar deb e'tibor qilinadida, masalan payg'ambar alayhisalom davrida ham yangi kashfiyotlar, dunyoviy narsalar bo'lib turar edi. Payg'ambarimiz o'zlari sahobalarni u narsalarga ba'zida undardilar, shu narsani o'rganinglar deb. Hatto yangi sahobalardan bu yosh sahobalarni borib yahudiy tilini o'rganib kelinglar menga. Ularni balki meni aldab qo'yishayotgandir, rost gapiryaptimi, yolg'on gapiryaptimi bilishligim uchun ularni tilini o'rganib kelinglar derdi. Bizni dinimiz dunyoviy narsalarni o'rganishlikdan, dunyoviy vositalarni bilishlikda, u narsalarda rivojlanishlikda bizni man qilmaydi. Bu narsalarda bid'at degan narsa o'zi e'tibor qilinishligi ham o'zi bu kulgili narsa. Nima uchun? Chunki payg'ambar alayhissalom bizlarga dinni olib keldi, dunyoni olib kelgan emaslar o'zlari. Hattoki dunyoviy masalalarda xato qilib qo'yishliklari ham bor. O'zlari aytgan, mendan dunyoviy narsalarda so'ramanglar degan edi. Bir yili sahobalarga shu xurmoylarni nima qilaslar changitib, bu Alloh taolo bergan shu shamol changlarni o'zi olib erkagidan ayoliga o'zi olib o'tib, o'zi changitib qo'yaveradi. Sizlar nima qilaslar buni changitib qiynalib o'tirib? Deb aytadi. Sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni har bir so'ziga shoshar edi. Lekin bu so'zlari vahiydan kelib chiqib gapirilgan so'z emas edi. Alloh taolo payg'ambarimizni va ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. U payg'ambar o'zini havoyi nafsidan gapirmas. Uni gapirgan har qanday gapi u bir vahiy qilinayotgan vahiydir deb aytganda bu diniy ishlarni nazarda tutgan edi. Dunyoviy ishlarni emas. Payg'ambarimiz mana shu dunyoviy ishda xato qiladilar. Sahobalar ana o'sha yili payg'ambarimizni aytganini qilib hosilsiz qolishadi. Shunda payg'ambarimiz aytadilar, "Mendan diningizni so'rangiz" dedi. "Dunyoingizni o'zingiz yaxshi bilasiz" dedi. Demak, bu narsalardan kelib chiqayotgan narsa payg'ambarimiz bizga dinni olib kelgan. Payg'ambarimiz ushbu hadislarida kim bizning din ishimizga undan bo'lmagan narsani kelgizsa u marduddir degan paytlarida, ya'ni diniy ishlarini nazarda tutyaptilar. Kimdir mashina minadimi, vertolyot minadimi, samolyot minadimi, dunyoviy xohlagan, agar imkoniyati bo'lsa xohlagan dunyoviy vositalaridan foydalansin. Bu narsa aslo va aslo bid'atga kirmaydi. Va yana o'tgangi safar esingizda bo'lsa bid'atni lug'aviy ma'nosini, istilohiy ma'nosini ham aytib o'tdik. Va bid'atchilarni qiyomatdagi jazolarini ham aytib o'tdik. Ular Havzi Kavsardan quvladilar. Havzi Kavsarni icha olmaydilar. Payg'ambarimiz qarg'aydilar ularni. Suhqon suhqon liman g'ayyara ba'di, boshqa bir rivoyatda suhqon suhqon liman baddala ba'di. Mendan keyin dinimni o'zgartirib, unga yangiliklar kiritganlarga Allohning rahmati nasib bo'lmasin deb uch marotaba qarg'aydilar. Qolaversa, bid'at amalni qilayotgan inson go'yoki Rasululloh risolatni to'la yetkazmadilar u, u zot hamma yaxshilikni olib kelmadilar u, yaxshiliklar kamayib qolgan edi, mana biz qo'shib qo'yapmiz degan ma'noda ham bo'ladi. Pay biz musulmonlar, xususan ahli sunna val jamoa va to'rtala mazhab, Hanafilar, biz Shofiylar, Molikiylar, Hanbaliylar to'rtala mazhab ittifoq qilishgan. Nimaga? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam risolatni, payg'ambarlikni to'la komil yetkazganlar deb biz ittifoq qilganmiz.
kimda kim Rasululloh risolatini chala yetkizganlar, qoldirib ketganlar desa kofir bo'ladi. Nima uchun? Shiyalarni kofir deydigan ulamolar ushbu oyatni hujjat qilib keltirishadi. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min robbik, fa illam taf'al fama ballaghta risalatahu. Ey Muhammad alayhisalom, siz Robbingizdan sizga nozil qilingan narsani, ya'ni risolatni to'ra komil yetkizing. Agarda yetkizmasangiz, siz risolatni yetkizmagan bo'lasiz deb aytadi. Bu oyatda ulamolar aytadi, ya'ni kimda-kim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni risolatni yetkizmaganlar deb aytadigan bo'lsa dindan chiqadi deyshadi. Shiyalar bu risolat o'zi aslida Aliyga tushish kerak edi. Jabroil xiyonat qilib Muhammadga tushirib qo'ygan va Muhammad ba'zi bir narsalarda yashirib qo'ygan, bu Muhammad olib kelgan narsada Aliyni afzalligi, Ali undan keyin haqiqiy xalifa bo'lishligi haqidagi ilmlar bor edi. Lekin buni Muhammad yashirib qo'ygan deb turib e'tiqod qilishadi shiyalar. Qur'onni o'zgartirilgan deb e'tiqod qilishadi. Biz o'qib turgan Qur'onni bu buzilib ketgan, o'zgartirilgan. Buni albatta ochiqchasiga aytishmaydi. Lekin ahli sunnaning ulamolari bilan qilingan munozaralarni, munoqashalarni ko'rib chiqqanman. Xususan Shayx Adnan Ar-Ur hafizahulloh, ahli sunnaning arsloni, shiyalarni ko'chatlar bilan aytganda pachaqini chiqarib yuboradi. Munozara asnosida ularni mazhabini, e'tiqodlarini nihoyatda botilligini har qanaqa tarafdan kelib isbotlab, ularni ustidan kulib o'ynaydi. Ana o'shalardan birida shiyani katta olimiga savol beradi. Ayt deydi, ushbu Qur'on o'zgartirilganmi, o'zgartirilmaganmi deydi. Shunaqa deb bilishadan bilishmaysanmi deydi. Bir odam gapni aylantirib, uni azob qilib, bu yoqqa qilyapsa, shayx to'xta deydi. O'zlarining mu'tamad kitoblaridan katta-katta olimlarning gaplarini keltirib beradi. Qur'on o'zgartirilgan, ushbu Qur'on buzilgan degan manbalarni kelib beradi. Chunki shiyalarda tuqiya degan narsa bor. Ichi boshqa, tashi boshqa. Ichidagi e'tiqodini doim ham chiqarib yuborish o'rinmaydi. Tuqiya degani saqlanish degani. Abu Bakr, Umar, Oyisha onalarimizni rasa so'kishadi, haqorat qilishadi, la'natlashadi. Lekin ahli sunna bilan ko'rishib qolgan paytda Alloh rozi bo'lsin ulardan. Ular ham sahobalar bo'lishgan deb turib, tuqiya qilib boshqa to'n kiyib olishadi, maska kiyib olishadi. Ana o'sha ishlaridan biri edi bu ham. Qur'onda aslida o'zgartirilgan deb bilishadi, lekin ahli sunnani odamlari bilan gaplashib qolsa, sekin o'zgarib olishadi. Yo, asl unaqa emas. Unaqa demaymiz deb turib olishadi. Amin. Allohumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a va rizqan tayyiba va amalan mutaqabbala. Iloha, biz sendan foydali ilm, pokiza rizq va qabul bo'ladigan amal so'raymiz. Va iloha, biz sendan dankasalikdan va yomon qarishdan, kambag'allikdan, ojizlikdan, baxillikdan panoh so'raymiz. Iloha, bizlardan qarzi borlarning qarzlarini o'zing o'tagin. Iloha, bizlardan kasal bo'lib qolgan bemorlarga o'zing shifo bergin. Iloha, mehribonsan, rahimlisan. O'z fazlu rahmating bilan bizlarni to'at ibodatlaringda sobit qilgin va ilgarigi zotlarni totigan iymon lazzatlarini bizlarga ham bergin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.